Variantda ko'rma. Umuman. Yo'q. Shuni tug'ilganman, san sevib qo'yganman deysan. Shu tushganman, san sevib qo'yganman deysan. No, xos. Bo'ladi-ku ko'chaga, to'g'rimi? Ochiq-sochiq kiyingan qizga 3 sekunddan ortiq qarab turibsan-da, bitta qarasang xotining senga qarab turgan bo'ladi-ku. Astag'firulloh, astag'firulloh, bunani otasi, akasi yo'qmi deysan. Zo'rmi? Yoz, yoz. Instagramdan hech kimga like bosa ko'rma. Даже qarindoshlaringga ham. Qattiq chiroyliroq bo'lsa, o'g'il bachaga ham bosmaganing ma'qul. Chunki rashk qilaman degani любой dan qilaveradi. Esingdan chiqarma. San bu hayotda hech kim bo'lgansan. Xotining seni odam qilgan. San xotininggacha бомж da yashagansan. Endi odam bo'lyapsan. Mana shu nazariya bilan yashashing kerak. Mana shu nazariyani quyib olishing kerak miyangga. Xotining bu dunyodagi eng zo'r stendaper. Uni любой haziliga kulib berishing kerak. Dadasi, sizni o'ynashingiz bormi nima? Kul, kul, kul. Lekin hech qachon ham san o'zing hazil qilmasliging kerak. Xotin, mani o'ynashim bor. Yo'q, mumkin emas. Mumkin emas. Yo, bunday o'ylab qarasam, o'zimni hayotimni o'zim.